Salom, hurmatli yoshlar. O'tiringlar, rahmat. Kutib qo'ymadingmi? Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana bugun sizlar bilan ko'rishamiz deb biz bir haftadan beri tayyorgarlik qilamiz. Yoshlarimiz bilan ko'rishamiz deb biz bilasizlarmi? Qancha bir haftadan beri tayyorgarlik qilib, mana bugun sizlar bilan ko'rishyapmiz. Hurmatli prezidentimizni yoshlarga bo'lgan e'tiborlari yuzasidan mana kuni kecha o'tkazilgan video selektorda biz rahbarlarga shunaqa topshiriq bo'ldi. Har payshanba yoshlar kuni deb e'lon qilindi. Xabaringlar bormi? Har payshanba yoshlar kuni deb e'lon qilindi. Qaysi lavozimda ishlaydigan rahbardan qat'iy nazar payshanba kuni hamma rahbar mana tumanda ham mana 4 ta sektor rahbari hamma ishimizni bir chekkaga surib, faqat shu yoshlar bilan ishlashga buni ertalabdan beri bugun payshanba yoshlar kunida faqat yoshlarning muammosi, nafaqat muammosi. Bugungi kundagi yoshlarimiz, iste'dodli yoshlarimiz bilan ko'rishyapmiz, yoshlarimizni takliflarini eshityapmiz. Biz rahbarda sizlar bilan uchrashgani, sizlarni taklifinglarni eshitgani, masalalari bo'lsa, qanaqa bir yechilmayotgan muammolar bo'lsa, kelajakda yana nima sizlarga qilib bersa, bundan ham yaxshi sharoitda, bundan ham yaxshi yashashinglar uchun o'zi Xudoga shukr, Allohga shukr, mana yangi O'zbekiston davrida hurmatli prezidentimiz boshchiligida bu yoshlarga bo'lgan e'tibor, ayollarga bo'lgan e'tibor davlat siyosati darajasiga yetdi. Men birgina misol aytib beraman sizlarga. Menimcha hammangizga ma'lum bo'lsa kerak, eng yaqin respublikada O'zbekiston nomini qaysi sportda qaysi bir fuqaroyimiz bugun O'zbekiston fuqarosi dunyoga tanidi, bilasizlarmi? Qani aytinglarchi? Javohir Sindarov. Buni baralla aytishimiz kerak. Shuning uchun hurmatli yoshlar, albatta bu yaratilib berilayotgan imtiyozlardan unumli foydalanishimiz kerak. Mana shu ixtisoslashgan maktab. Bu qaysi maktab bilasizlarmi? Ixtisoslashgan maktab. Oldin prezident maktablari bo'larmi? Prezident maktablariga tenglashtirilgan ixtisoslashgan maktab. Mana men kecha birgina misol aytaman. Nechta qani direktor kim ixtisoslashgan maktab? Nechta o'quvchi bitirdi? Mana eshityapsizlar, 38 ta o'quvchi bitirib, 38 ta o'quvchi barchasi oliy ta'limga kirdi. 100% natija. Shuncha sharoit bu o'tirgan zalni ko'ringlar. Bo'lganmi oldin bunaqasi? Borib so'raylar, otadan, onadan, hammamiz onajondan, adajondan borib so'raylar. Bunaqa sharoitlar bo'lganmi? Bunaqa yorug' xonalar bo'lganmi? Bunaqa o'tirgan stullar bo'lganmi? Bunaqa sport zallar bo'lganmi? Bunaqa kengchilik, bunaqa sharoitda bo'lmagan. Agar xo'p desanglar, asosiy qismga o'tsaydi, savol-javob qismiga o'tsaydi. Rozimisizlar? Kimda nima masala, takliflar bo'lsa, marhamat, biz eshitishga tayyormiz. Ismim Bayitjanov Anvar, shu maktabda sport vaziri hisoblanaman. Sport vaziri. Bizning maktabda shu vazirlar yo'lga qo'yilganda, har xil ta'lim vaziri, ya'ni boshqa vazir ekologiya. O'shalardan men sport vaziri hisoblanaman. Shu so'ramoqchi bo'lgan narsam, maktabda sport maydoni qurilishini so'ramoqchi edik. Men o'zi bu sinf 9-sinfda sinf hokimi yordamchisiman. Qani? Eshitamiz. Qancha topshirmoqsan? Nimaga tayyorlanmoqsan? Ichki ishlar akademiya topshirganman, xudo xohlasa. Ichki ishlar akademiyasi. Medas mutaqa marjasini o'tdim, imtihon qoldi faqat. Keyin xudo xohlasa yo ichki ishlar vaziri, yo prokuraturaga harakat.